Bilasizmi? Chalishni bilasizmi o'zi? O'rgatib qo'yaymi? Xohlasiz, o'rgatib qo'yaman. Berma, uzib beradi hozir. Uzmay, uzmaydi. Ne uzadi? Sindirib qo'ysa, yangi olamiz deb turib olasizlar yana. Olasizmi? Imtihon paytida uni qilmanglar, va berma. Sen aytyapman, berma deb, bor shuni o'ynash. Sinib qoladi u. Sekin. Nima qilyapsan? Turing. Yaxshimisiz? Rahming kelmasin. Men ichib oling. O'tirib oling. Keling. Yigit qilib ol bo'lmasa. Hozir simini o'zi beradi, ko'ramiz. Yig'lab yurmagin keyin. Gitara sanikimi, manikimi? Bilganingni qil. Bitta bundoq qo'lingizni bundoq chalib ko'ringchi. Gapirishni biz ham bilamiz, biz shunchaki hayo qilamiz. G'iybat emas yomonlarga ham yaxshilik qilib mazza qilamiz. G'iybatimiz qilayotganlar, gunohlarim addushi sizga. Pastlarga past ketma deb onam zo'r tarbiya berganda bizga. Pastlarga past ketma deb onam zo'r tarbiya berganda bizga. Lekin yaxshi chiqmadi. Молодец. Zo'r aka. Nechinchisan? 2004. 2004 mi? Mana katta rahmat sizga. Gap yo'q, muomalangizga ham, sizga ham gap yo'q. Yorib yubordingiz lekin. Yaxshi chiqmadi. Yo'q, sizlar Zo'r endi, gapirishni aka. bilmaydiganlarga shunaqa muomala qilaman. Ha, endi shunaqa bo'lib Bo'pti, qoldi qo'lda aka. qo'y. Besh Zo'r ta. lekin yorib tashladingiz. Cho'chima, aka. Yorib tashlaydi dedim. Ha, aytdingiz, siz aytdingiz. Ha, aytdingiz, ha. G'iybatimiz qilayotganlar, gunohlarim addushi sizga. Pastlarga past ketma deb